assalomu alaykum hammanglarga unarsol oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan yozgi baqlajonli mazali salat tayyorlaymiz judayam mazali birinchi bizga kerak bo'ladigan mahsulotlar ekranda ko'rib turgan mahsulotinglar videoni tagiga ham yozib qoldiraman birinchi baqlajonni tozalab to'g'rab olamiz baqlajonni katta katta qilib birinchi qalin qilib bir santimetr qalinlikda parraklarga bo'lib chiqamiz keyin ikkiga bo'lib tashlaymiz baqlajon katta bo'lsa uchga bo'lishinglar mumkin manda baqlajonlar kichkina bo'lgani uchun ikkiga bo'ldim shunaqa kattalikda kesib olamiz baqlajonni ustiga tuz sepib yaxshilab aralashtiramiz hamma yog'iga tuz yaxshilab tegishi kerak yigirma minutga qoldiramiz endi bodringlarni katta katta salomka qilib to'g'raymiz ikkiga bo'ldim faqatgina pomidorni faqatgina po'st tarafini to'g'raymiz ichini to'g'ramaymiz po'st tarafini ham ichlaridagi suvini tushirib tashlaymiz yozda pomidor pishiqchilik shuning uchun ichini olib to'g'ramaymiz suv chiqib ketadi salatga tez salat yumshab ketadi buni ham katta katta qilib somoncha qilib to'g'rab olamiztuxumni ham ikkiga bo'lib yonlamachasiga to'g'raymiz juda mayda qilib ta tashlamanglar ko'k piyozni ham yirik yirik qilib to'g'raymiz bir santimetrdan oshiqroq ikki santimetr ko'katni ham katta katta yirik qilib to'g'raymiz endi mayonezimizga ikkita uchta chеснокni to'g'rab solamiz yoki pressdan chiqarib olamiz yaxshilab aralashtiramiz bu arada baqlajonimiz ham tayyor baqlajonni yaxshilab yuvib tashlaymiz tuzlarini sochiqda yoki qog'ozli sochiqda quritib olamiz suvlarini listimizga solib ustidan 3-4 qoshiq yog' solamiz yaxshilab aralashtirib tahmiz listga yoyib duxovkada 20 minut yumshoq bo'lguncha pishirib olamiz mana baqlajonimiz pishdi tayyor endi buni tarelkaga sovushga olib qo'yamiz issiq holatda solib bo'lmaydi boyagi to'g'ragan narsalarimizga ozgina tuz sepamiz juda ham ko'p solibyubormanglar mayonezni tuzi bor chunki sovugan baqlajonimizni solamiz yengil yengil ozgina aralashtirib olamiz ustidan boyagi chesnokli mayonezimizni solamiz yoz kunlarida mayonez unchalik ketmaydi shuning uchun birdan ko'p solibyuormanglar ikki qoshiq uch qoshiq mayonez yetadi bu salatga Az ozgina maza berish uchun salatimiz tayyor yoqimli ishtaha hammanlarga tayyorlab ko'ringlar keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar rahmat